Assalomu alaykum hurmatli talabalar. Temiryo'l bekatlari va uz yo'llari fanidan mashg'ulotlarimizni davom ettiramiz. Bugungi, demak, mavzuyimiz ikkinchi mavzu hisoblanadi. Stansiyalardagi gabaritlar, stansiya yo'llari vazifasi, yo'llar orasidagi masofalar, stansiya yo'llarini ixtisoslash. Shu mavzuni quyidagi rejalar asosida yoritamiz. Demak, birinchi rejamiz temiryo'llardagi gabaritlar, ikkinchi reja stansiya yo'llarini ixtisoslash, uchinchi reja stansiya yo'llari va strelkalarni raqamlash, yo'l o'qlari orasidagi masofalar. Asosiy atamalar: gabaritlar, yo'l oralig'i, strelkali o'tkazgich, oddiy strelkali o'tkazgich, kristalina, kristalina markasi, bo'g'iz, stansiya, parklari, oraliq stansiyalar, razi, stansiya yo'llari, bosh yo'l, qabul jo'natish yo'llari. Bizga ma'lumki, gabaritlarimiz 3 turga bo'linadi. Bular demak, inshootlarga yaqinlash gabariti, harakat tarkibi gabariti va yuklash gabaritlari hisoblanadi. Har bir gabaritlar bilan yaqindan tanishadigan bo'lsak, demak, dastlabki gabaritimiz bu inshootlarga yaqinlash gabariti. Demak, bunga ta'rif beriladigan bo'lsa, temiryo'l umumiy kursi fanidan sizga ma'lumki, o'sha temiryo'l o'qiga perpendikular ko'ndalang chizig'i bo'lib, uning ichkarisiga, demak, hech qanday bir inshoot qurilmalar kirishi mumkin emas deyilgan. Ya'ni quyidagilardan tashqari, ya'ni bu vagon sekillatgich, kontakt simlari, xabaringiz bor, temiryo'l tarixida o'sha parovozlar yurgan paytda o'sha suvlarni zapravka qilish uchun mana bunday suv quvurlari mavjud bo'lgan. Mana bularni ham shu gabaritga kirishga ruxsat berilgan. Qolgan hech qanday holatlarda hech qanday qurilma kirishi mumkin emas. Inshootlar yaqinlashish gabaritiga deb belgilab qo'yilgan. Inshootlarga yaqinlashish gabariti, demak, 2 turga bo'linadi: S va SP. Hozirda siz ko'rib turibsiz, demak, bu S gabariti. S gabaritining 2 xil ko'rinishi bor, ya'ni stansiya ko'rinishi va poligon ko'rinishi. Stansiya ko'rinishi bilan poligon ko'rinishining farqi asosiy. Demak, o'sha stansiyalarda platformalar bo'lganligi uchun, yo'lovchilar chiqib tushishi mo'ljallangan platformalar bo'lganligi uchun mana bu shaklga egaligini ko'rishimiz mumkin. Temiryo'l texnikasi foydalanish qoidalaridan bizga ma'lumki, yo'lovchi platformalarining eng, demak, balandligi kichik bo'lgan platforma bu 200 mm va eng balani 1100 mm ekanligini siz bilasiz. Mana bu yerda shu ikkala platformaga tegib ketmasligi uchun mana shu platforma kirishiga ruxsat berilganligini ko'rishimiz mumkin. Yaqinlashish 1745 mm kichkina platformaniki, 1920 esa baland platformani yo'l o'qiga nisbatan yaqinlashish mumkin ekanligini ko'rishimiz mumkin. Perigonda asosan endi bunday holatlar bo'lmaydi, platformalar yo'q, lekin bo'lishi mumkin yerosti tunnellari, yo'llari, yerosti yo'llari bo'lishi mumkin. Mana shu holatda mana bu ko'rishimiz mumkin. Aytib o'tilindi, bular demak kirishi mumkin bo'ladi inshootlar yaqinlash gabaritini ichkarisiga. Va ikkinchi turi bu SP gabariti. SP gabaritimiz bu ham inshootlar yaqinlash gabariti hisoblanadi. Asosan yuk tushirish saroylarida, korxona yo'llarida, yo'l xo'jaligi, vagon deposi, lokomotiv xo'jaliklarida foydalaniladi. Qaytarib o'taman, demak S gabariti magistral liniyalarda qo'llaniladigan gabarit bo'ladigan bo'lsa, SP gabaritimiz bu yuk saroylari, shoxobcha yo'llari, ya'ni o'sha korxonaga xizmat ko'rsatuvchi yo'llarimiz, yo'l xo'jaligi, vagon xo'jaligi, lokomotiv xo'jaligidagi yo'llarning gabariti, yo'llarga nisbatan qo'llaniladigan gabaritlar hisoblanadi. Juda ko'p adashishadi, misol uchun S gabariti stansiya, SP gabariti perigon uchun deb, unday emas. Demak, eslab o'tishimiz kerak bo'ladi. SP'larimiz bu korxona, yuk saroylari, lokomotiv, vagon, yo'l xo'jaliklaridagi yo'llar uchun foydalanadigan gabaritlar hisoblanadi. Nima uchun S va SP? SP'ni farqi uning faqatgina balandligi bilan farqlanadi. Buning qisqaligini sababi yuk saroylarida, korxona shoxobcha yo'llarida yoki yo'l xo'jaliklarida bizga ma'lumki, asosan ortish tushirish ishlari amalga oshiriladi. Ortish tushirish ishlari amalga oshirilayotganda biz bularga albatta turli xil chorpoyali ekran yoki mostovoy ko'prikli ekranlarni o'rnatishimiz mumkin bo'ladi, shu vagondan yuklarni tushirish yoki vagonga yuklarni ortish uchun. Agar biz
S gabaritdan foydalanan bo'lsak, juda S gabaritimiz balandligi baland bo'lganligi uchun 6400 dan 6900 mm bo'lganligi uchun o'sha balandlikda biz kran o'rnatib, vagonimizni balandligi esa u darajada yuqori bo'lmaydi. Biz juda baland kran o'rnatib qo'yib, yuklarni bekorga havoga juda baland ko'tarib, keyin yuklash jarayonini amalga oshirish bu juda ko'p xarajatlarni yuzaga keltirishi mumkin bo'ladi. Mana shuning uchun ham imkon qadar vagonga yaqinroq bo'lgan holatda kranlarni ko'tarib, vagonni yuklashimiz. Ekskavatorlar yaqinlashishi mumkin bo'ladi. Kovushli o'sha 3 tonna, 5 tonna ko'taradigan tuproq bo'ladi, tuproqlar bo'ladi. Demak, bularni o'sha ekskavator kovushi orqali olib kelib vagonga to'kish. Mana bularda bu gabaritlarimiz nisbatan past ekanligini afzalliklari mana shundan iborat. Ham chorpoyali kranlarni juda baland o'rnatish ham bu mehnat muhofazasiga qaraydigan bo'lsak, harakat xavfsizligiga qaraydigan bo'lsak, murakkabroq hisoblanadi. U yuqoridan o'sha shamollarning va tebranishlarning kuchayib ketishlarini ko'rishimiz mumkin. Mana shuning uchun ham xarajatlarni oldini olish, yuklarni ortib tushirish davr siklini kamaytirish maqsadlarida inshootlarga yaqinlash gabariti o'sha korxona yo'llari yuksal yo'llarga nisbatan kichik bo'ladi. Balandligi. Harakat tarkibi gabariti. Harakat tarkibi gabaritiga ta'rif beradigan bo'lsak, yo'l o'qiga perpendikulyar chegara chizig'i bo'lib, demak, uning ichkarisidan tashqariga chiqish mumkin emas. Harakat inshootlarga yaqinlash gabaritida tashqaridan ichkariga kirish mumkin bo'lmasa, demak, endi bu vaziyatda ichkaridan tashqariga chiqish mumkin emasligi. Ya'ni bu yerda buni ichkarisida nima harakatlanadi? Faqatgina harakat tarkiblari bo'lgan lokomotiv va o'sha yuklangan yoki yuksiz vagonlar harakatlanishi mumkin bo'ladi. Mana bularimiz mana shu belgilangan chegara chiziqlaridan chiqib ketmasligi kerak ekanligini ko'rishimiz mumkin. Harakat tarkibiga nisbatan nogabaritlik darajalari belgilab qo'yilgan. Nogabaritlik darajalari sizga ma'lum, 1-kursdan ostki, yongi va ustki nogabaritlik darajalari belgilab qo'yilgan. Ostida 6 ta, yonda demak 6 ta va ustkida 3 ta daraja mavjud ekanligini siz bilasiz. Endi yuklash jarayoni, ham xuddi harakat tarkibi gabariti kabi yuklash gabariti bir xil bo'ladi. Ya'ni o'sha T gabaritini ichkarisidan chiqib ketmagan holatda, o'shani to'ldirish imkoniyatiga ega bo'lgan holatda yuklarni yuklash mumkinligi aytib o'tilgan. Undan chiqib ketadigan yuklarni tashish uchun albatta O'zbekiston temir yo'llari aksionerligi jamiyati tomonidan belgilangan tartiblar asosida amalga oshiriladi. Nogabaritlik darajalari keladigan bo'lsak, mana chizmada slayd orqali ko'rib turibsizki, ostki nogabaritlik darajalarining 1-chi, 2-chi darajasi, 3-chi, 4-chi darajalar va ularning o'lchovlarini ko'rib turibsiz, 5-chi va 6-chi darajalari. Demak, ostki nogabaritlik darajalari 6 ta. Va yongi nogabaritlik darajalarining bo'yicha aytganimizdek, bular ham 6 ta, 1-chi, 2-chi, 3-chi, 4-chi darajalarini ko'rib turibsiz va bu yerda 5-chi va 6-chi yon nogabaritlikning darajalarini ko'rib turibmiz. O'lchovlarini. Va o'sha yuqori nogabaritlik darajalariga keladigan bo'lsak, bu poetik 3 ta darajaga ega. Ya'ni bu ruxsat etilgan tepa tomonidan ham, demak, yuklarni chiqishi mumkin bo'lgan ruxsat etilgani deymiz-ku. Demak, bu shu holatlarda, demak, 3 tagacha ko'rsatib qo'yilgan. Oxirgi chegara, demak, 3-chi daraja, undan ortig'i yon tomondan harakatlanib kelayotgan, qarama-qarshi tomondan harakat tarkibiga zarar yetkazishi mumkin, xavf tug'dirishi mumkin bo'ladi. Bu darajalardan yanada o'tib ketishga harakat qilamiz. Agar undan bo'ladigan bo'lsa, bu yuklarni ham tashish imkoniyatiga ega, faqat boya aytganimizdek, O'zbekiston temir yo'l aksionerlik jamiyati mas'ul xodimlari tomonidan ruxsat olinadi, qarama-qarshi harakatlanish jarayonlari to'xtatiladi, qo'riqlash orqali yuklarni, demak, tashish mumkin bo'ladi.
Mana shu orqali faqatgina asosiy yo'llar orqali o'z manziligacha yetib borishi ta'minlanadi. Bunday yuklar nogabaritli qilib ortilgan yuklarimiz yon yo'llarga qabul qilinmasdan asosiy yo'llar orqali yetkazib borilishi ta'minlanishi kerak bo'ladi. Agarda shu darajalardan yanada chiqib ketadigan yuklar tashiladigan bo'lsa. Stansiya yo'llari va strelkalarni raqamlash, yo'loqlar orasidagi masofa. Strelkali o'tkazgichlarni raqamlash albatta tok va jub yo'nalishlarga qarab raqamlanadi. Tok yo'nalishdagi tok poyezdlarni qabul qilishga mo'ljallangan bo'g'izimizda demak tok raqamli strelkali o'tkazgichlari tok raqamlari raqamlanadi. 1, 3, 5, 7, 9 va shu kabi. Jub tomondan harakatlanib kelayotgan jub poyezdlarni qabul qilishga mo'ljallangan strelkali o'tkazgichlarimiz esa jub raqamlar bilan raqamlanishini ko'rishimiz mumkin. 2, 4, 6, 8. Mana shu tariqa, demak, strelkali o'tkazgichlarimiz raqamlanadi. Stansiya yo'llari orasidagi masofaga keladigan bo'lsak, o'sha qabul jo'natish yo'llari, asosiy yo'llar, ikkinchi darajali yo'llardan kelib chiqqan holati yo'llar orasidagi masofa farqlanadi. Asosan qabul jo'natish yo'llari orasidagi masofalar bu 5.3 metr masofani tashkil etadi, ya'ni yo'l o'qlari orasidagi masofa. Agar asosiy yo'llarimiz orasida platforma joylashgan bo'lsa, bu 6.5 metrdan kam bo'lmaydi, ikki yo'l o'qlari orasidagi masofa. İkinci darajali yo'llarimiz borki, ya'ni bular orta tushirish yo'llarimiz. Orta tushirish yo'llarimiz bu 4.8 metr bo'lishi, demak, belgilab qo'yilgan. Asosiy yo'llarimizda perigondagi holati esa 4.1 metr ekanligi texnikaviy foydalanish qoidalarida belgilab qo'yilgan. Eng qisqa masofa bu 3.6 hisoblanadi, ya'ni o'sha vagondan vagonga yuklash jarayonlari amalga oshirilgan hududlarda mana bu yo'loqlar orasidagi masofa 3-6 metr bo'lishgacha ruxsat berilganini ko'rishimiz mumkin. 6.5-7.5 metr 7.5 metrli masofalarimiz borki, bu asosan nogabaritli, boyagi yuqorida sanab o'tilgan 5-6 darajaga ega bo'lgan nogabaritli vagonlarni qabul qilishga mo'ljallangan yoki xavfli yuklarni qabul qilishga mo'ljallangan yo'llarimiz mana shu tariqa boshqa yo'llarga nisbatan uzoqroq holatda yotqizilgan bo'ladi va shu tariqa stansiyalarimizning yo'loqlar orasidagi masofa bajaradigan vazifalardan kelib chiqqan holatda belgilanib qo'yilgan. Har bir park tugagandan keyin mana ko'rdingiz, qabul jo'natish parki 1 yo'llar soni tugadi, qabul jo'natish parki 2 boshlandi. Mana bu qabul parklari, parklar orasidagi masofa ham 6.5 metr bo'lishi kerak ekanligi belgilab qo'yilgan. 6.5 metr. Qabul jo'natish parki 2 tugadi, saralash parki boshlanmoqda. Demak, saralash parki bilan qabul jo'natish parki 2 orasidagi masofa mana 6.5 metr. Parklar orasidagi masofa ham 6.5 metr bo'lishi, yo'loqlar orasida platforma bo'ladigan bo'lsa 6.5 metr bo'lishi. Bularni demak siz yoddan bilishingiz kerak bo'ladiki, o'sha oraliq yakuniy nazorat savollarida albatta bu savollar mavjud. Strelka markalariga keladigan bo'lsak, 1:9, 1:11, 1:6, 1:4.5 markali strelkali o'tkazgichlarimiz borki, ular o'zlarining kerakli joylarida kerakli markalardan foydalanish tavsiya etiladi. Asosan yuk poyezdlarini yon yo'lga qabul qilishda biz foydalanamiz 1:9 markali. Yo'lovchi poyezdlarini yon yo'lga qabul qilishda 1:11 markadan foydalanamiz. 1:6 markali strelkali o'tkazgichimiz bu simetrik strelkali o'tkazgichlar hisoblanadi. Bu saralash stansiyalarining saralash parklarida qo'llanilish tavsiya etiladi. 1:4.5larimiz esa kam qatnovi bo'lgan o'sha yo'l xo'jaligi, vagon xo'jaligi, yuk saroylarida foydalanish mumkin ekanligi belgilab qo'yilgan. Mana ajratish punktlarida yondosh yo'llarning o'qlar orasidagi masofa jadvalini ko'rdingiz. Shu bilan bugungi mavzuyimiz yuzasidagi masala rejalarimiz barchasini ko'rib chiqdik. E'tiboringiz uchun rahmat.